Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Hafta yangiliklarining bu galgi soni deyarli faqat Marvel haqida. Chunki o'tgan haftalarda Marvel studiyasining proyektlarining juda qiziqarli va hayratlanarli ma'lumotlari chiqdi va ushbu videoda ular haqida gaplashamiz. Bu galgi dasturimizda Disney Plus servisida taqdim etilgan, olib tashlangan sahnalar, konsept artlar va ajoyib ma'lumotlar. Batman, Forsaj 9, Sonic va G'aroyib ayol 1984 filmlarining yangiliklari. Videoni boshlashdan oldin esa reklamali to'xtalish. Armaniston o'yinni boshlab berdi. Ajoyib zarba. Qirg'iziston stavkani oshirdi. To'p Qozog'istonga uzatildi. To'p o'yin qanotga o'tdi. Tojikiston bonuslarni Ozarbayjonga taqdim etdi. Koeffitsentlar oshib ketyapti. Ukraina! Uchrashuvning so'nggi soniyalari. Rossiya zarbani qaytardi. Ha, stavka o'xshadi. G'alaba ham yonda. O'zbek refleksi esa doimgidek a'lo darajada. Yutuqlarni linebet.com da olish mumkin. Linebet saytiga faqat video ostidagi manzil orqali o'ting. Birinchi bo'lib kanalning yangiligi bilan boshlasam. Oldin hafta yangiliklari videolari 2 haftada 1 marta yakshanba kuni chiqar edi. Endi yakshanba emas, dushanba kuni chiqadi. Ya'ni 2 haftada 1 marta dushanba kuni. Endi siz kutgan yangiliklarga o'tamiz. 12-noyabrda Disney Plus servisining rasmiy ochilishi bo'ldi. Unda Disney'ning barcha film va seriallari joylashgan. Servisda Marvel uchun koinotning kengayishi, ya'ni kino olamining kengayishi nomli 10 daqiqalik hujjatli film chiqarilgan. Unda Qasoskorlar final filmidan olib tashlangan sahnalar bor. Hozirda Disney Plus servisidan faqatgina AQShda foydalanish mumkin. Boshqa davlatlarda esa keyingi yildan bo'ladi. Shunday bo'lsa-da, bu sahnalar internetga tarqatilgan. Amerikaliklar telefonga videoga olib, internetga chiqarishgan. Barchamiz eslaymiz. Thanos barmoq qarsillatgandan keyin u qalb toshining dunyosida yosh Gamora bilan gaplashgan edi. Xuddi shunday sahnani Tony Stark uchun ham suratga olishgan. Faqat Tony ulg'aygan qizi bilan gaplashgan. Tonyning ulg'aygan qizining rolini aktrisa Katherine Langford ijro etgan. Yaqinda esa bu aktrisa kelgusi filmlarda ham Tonyning qizini rolini o'ynashi aniq bo'ldi. Bu sahnada unchalik ham muhim narsa yuz bermaydi, lekin juda emotsiyali. Tony birinchi qizini tanimaydi va Morgan musan deb so'raydi. U esa ha deb javob beradi. Yana Tony barmoq qarsillatib to'g'ri qildim ekan deb aytadi. Morgan kimdir bu ishni qilish kerak deb javob beradi. Sahnaning oxirida Morgan men sizni yaxshi ko'raman deydi. Tony esa hujjatli filmda yana Natasha va Clintning Warmerdagi sahnasining boshqacha varianti ham bor. Unda Clint va Natashaga Thanosning askarlari hujum qilishadi. Qizil chanoq esa shunchaki yo'q bo'lib qoladi. Bu qobiliyatini filmda ko'rmagan edik. Natasha va Clint yashirinishadi va nima qilishni bilishmaydi. Lekin ulardan biri qurbon bo'lishlari kerak bo'ladi. Jangdan so'ng Clintning ortidan Thanos kelayotganini Natasha ko'rib, jarga o'zini tashlaydi. Davomi esa xuddi filmdagidek. Yana Qasoskorlar final filmining yakunidagi jangdan olib tashlangan sahna ham bor. Bu sahnada 20 tadan ko'proq aktyorlar qatnashgan. Suratga olishdagi videolar ham chiqqan edi. Sahna Thanos bilan bo'lgan jangning o'rtalarida yuz beradi. Sahna Gamora bilan boshlanadi. U Nebulani oldiga keladi. Mantis hech narsaga tushunmaydi. Yulduzlar Lordi esa unga tushuntiradi. Mantis u zombimi deb so'raydi. Shu paytda Lochin ko'z cheksizlik qo'lqopini olib keladi va Stark ularga kvant tunneli kerakligini, raketa esa u buzilganini aytadi. Scott esa furgonning tovushini yoqadi. Baki qasoskorlarga tayyorlanishlarini aytadi. Orqa fonda esa Tony Doctor Strange bilan uchrashadi. Tony jahl bilan Strangega nega aniq qanday qilib yengishni aytmagansan deb so'raydi. Strange esa agar aytganimda u amalga oshmas edi deydi. Stark endi nima qilishni so'raydi. Keyin suhbatni Peter Quill buzadi va Strangega furgonning yoniga portal otishini so'raydi.
Strange esa agar ochsa Thanosning qo'shini kirib kelishini aytadi. Rejissyorlar bu sahnani actionni to'xtatib qo'ymaslik uchun olib tashlashganini aytishdi. Keyingi olib tashlangan sahna unchalik ham muhim emas. Kvant kostyumlarini yaratayotganda Stark kostyum mening va Hank Pymning kostyumlari qorishmasi deb kostyumning ko'rinishini yomonlaydi. Ular kimda tajriba qilib ko'rishni o'ylashayotganida ularning ortidan Clint rozilik beradi. Bu kadrni treylerda ko'rgan edik, lekin filmda yo'q. Endi Qasoskorlar final va Qasoskorlar abadiyat jangi filmlarining konsept artlariga o'tamiz. Unda cheksizlik qo'lqopini taqqan Nebulani ko'rishimiz mumkin. Demak, boshidan Tonyning o'limi rejalashtirilmagan yoki kulga aylanganlarni Nebula qaytarishi kerak bo'lgan. Komikslarda ham u cheksizlik qo'lqopini kiygan. Yana Thorning har xil obrazlari va kvant kostyumlarining ko'rinishlari bor. Hulk va Thanos jangi ham bor. Ha, Qasoskorlar final filmida Thanos va Hulk jang qilishlari kerak bo'lgan. Eng qizig'i esa hali oldinda. Bu abadiyat jangining konsept arti. Unda Doctor Strange Tonyning kostyumini kiygan. Bu Ebony Maw Strange'dan aql toshini so'rayotganda Stark va o'rgimchak odam Strange'ni qutqargan sahnaning boshqacha varianti. Tony Strange'ga kostyumini kiygizgan. Strange kostyumda ajoyib ko'rinadi. Qo'lidagi sehrlari bilan. Yana reaktorning o'rnida Agamotto ko'zi. Strange kostyumni kiygandan keyin Strange'ning yopinchig'i Starkka kiyilgan. Bu sahnani hatto suratga ham olishgan. Yana konsept artlarda Thanosning bolaligini ham ko'rishimiz mumkin. Disney Plus seriyasidagi seriallarning animatsion logotiplarini ham ko'rsatishgan. What If animatsion serialining konsept artlari va qisqa kadrlari namoyish etilgan. Peggy Carter Kapitan Britaniya obrazida, Steve Rogers esa temir kostyumda. Bucky zombi Kapitan Amerika bilan jang qiladi. T'Challa Yulduzlar Lordi obrazida. Ha, harakatda juda ajoyib ko'rinadi. Ayniqsa zombi Kapitan Amerika. Yana qonli qalqon. Xullas ajoyib. Yana bir ajoyib yangilik. Robert Downey Marvelga qaytadi. U aynan What If multserialida Tony Starkka ovoz beradi. Yana Lochin va Qishki Askar serialining konsept artlari ham ko'rsatilgan. Lochinning yangi kostyumi. Bu Kapitan Amerikaning kostyumi emas. Shunchaki Lochinning yangilangan kostyumi. Bakining ko'rinishi menga yoqdi. U ko'p o'zgarmagan. Qo'li ham ajoyib ko'rinyapti. Yana Sharon Carterni ham ko'rishimiz mumkin. Serialda u xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Eng qizig'i AQSh agenti. Ha, AQSh davlati Kapitan Amerika unvoniga o'zlarining variantini qo'yishadi va Lochinni yangi Kapitan Amerika deb tan olishmaydi. Yana Baron Zemoning konsept artlari ham bor. U komikslardagidek original ko'rinishda. Va nihoyat oxirgi konsept artlar bu Lochin ko'z serialiniki. Unda Kate Bishopni ko'rishimiz mumkin. U xuddi komikslardagidek va albatta Clintning o'zi ham bor. Serialda Clint Kate Bishopni o'z davomchisi qilib tayyorlaydi. Yuqoridagi barcha sahnalar va konsept artlar Disney Plus servisidagi Kino olamni kengaytirish nomli hujjatli filmida taqdim etilgan. Disney Plus servisi faqat AQShda emas, boshqa davlatlarda ham ochilsa, albatta bu servisga ulanaman. Adashmasam ulanish 7 dollar edi. Endi internetda tarqalgan ba'zi yangiliklarga o'tamiz. Loki seriali Doctor Strange 2 filmi bilan bog'liq bo'ladi. Buni shaxsan Kevin Feige'ning o'zi tasdiqladi. Doctor Strange 2 filmining voqealari tufayli Loki asosiy olamga qaytadi. Bilamizki, u Loki 2012-yildagi. U paytda Loki yomon bo'lgan. Thor albatta Loki qaytganidan xursand bo'ladi, lekin Loki unga yana ko'ngilsizliklarni keltirib chiqaradi. Bu esa Loki Thorning 4-filmida ham qatnashishi mumkin degani. Balki aynan Loki Mjolnirni asosiy olamga olib o'tar. G'aroyib ayol 1984 filmining ikkinchi test ko'rsatuvi bo'lib o'tdi. Birinchi safar baholovchilarning fikrlari yaxshi edi. Bu safar esa salbiy. Fikrlarga ko'ra film juda oddiy, ba'zi joylari esa ahmoqona ekan. Film yaxshi chiqadi deb umid qilib qolamiz. Aks holda G'aroyib ayol ham yangilanishi mumkin. Matt Reevesning Batman filmida Pingvin rolini o'ynaydigan aktyor aniq bo'ldi. U Colin Farrell. Boss Logic esa u Pingvin rolida qanday ko'rinishini ko'rsatdi.
Alfred Pennyworth rolini esa bizga tanish Andy Serkis ijro etishi mumkin. Boss Logic uning ham ko'rinishini ko'rsatib berdi. Farsaj 9 filmining suratga olish ishlari ancha oldin boshlangan. Filmda Hobbs va Shaw personajlari qatnashmaydi, lekin Shaw'ning ukasi Owen Shaw'ni ko'rishimiz mumkin. Yana filmda wrestler John Cena ham qatnashadi. U Dominikning oldin yo'qolgan akasi rolini ijro etishi aniq bo'ldi. Yaqinda Sonic filmining treyleri chiqdi. Unda Sonicning ko'rinishini o'zgarganini ko'rishimiz mumkin. Chunki oldingi ko'rinishidan muxlislar shikoyat qilishgan edi. Sonicning yangi ko'rinishi ajoyib. Xuddi biz ko'rib o'rganib qolgan Sonicdek. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa layklaringizni ayamang. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Asosiysi kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Telegram kanalimga ham a'zo bo'ling. U yerda siz qo'shimcha yangilik va ma'lumotlardan xabardor bo'lib borasiz. Ko'rishguncha do'stlar.